E. Yemadi. I. Yana yemadi. It. Qanday? Ha, mayli, videoni boshlayveramiz. Do'stlar, xullas, men kontrolni sal e'tiborliroq bo'lsa, qaranglar, mana bu narsalarga shunchaki hamma narsasini shunaqa qilib tashladim va men bunda o'rgandim. Do'stlar, shunchaki kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar, do'stlar. Yana bir marta. Int. Tada. Tada. Qanday? Qo'ydi, omadi bor. Endi haqiqatdan. It. Tada. Va nihoyat o'xshadi. Xullas, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, layk bosinglar. Men bugungi videoni boshladim. Bunday qilsak, keyin mana jonliga o'tsak, men bu yerda juda ham ko'p mashq qildim. Do'stlar, men bu yerda juda ham ko'p, juda ham ko'p mashq qildim, do'stlar. Xullas, sizlar kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Men mashaqangi qilishga o'rgandim, короче. Kalash easy. Do'stlar, короче, kanalga obuna bo'linglar, qisqasi. Negadir obunachi ko'payish o'rniga kamaydi. Men bilmadim. Kim obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lsin, layk bossin. Va albatta men bunaqangi videolardan ko'p qilaman. Buni omadi bilan lotereyaga chipta olish mumkin. Qachon tekizasan, ey? Tekizardi. O'tirib oldim. Buni omadi bilan lotereyaga chipta olsa arziydi. Ikkalasini ham omadi bilan. Qani? Hozir do'stlar birpas vaqt o'tsin. Do'stlar. O'tdan beri mana shu bitta skeletni omadiga umuman tekizolmayapti. Bu skelet lotereyaga chipta olsa emas. Kung Fu Panda ham chipta olsa bo'ladi. Can ben vardım. Skelet endermenlar bilan jang bo'lyapti. Seni bola bor. O'yini nayzasi bor. Orqasi kam emas. Artefaktdan videosi ko'rgandim. Oh, tayyor, bemalol. Давай. Bemalol. Olsun hisoblashaman. Kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar, do'stlar. Bu juda ham muhim. Video olyapman. Ha? Mana?